Sizga hozir 500 dollar berib Amerikaga jo'natishsa, o'zingizlarni eplar deylami? Aynan shu gap Ikromjon Karimov haqida Amerikadan kelgan tadbirkor va ular bilan birga ikkita o'g'illari va jiyanlari bizani Kalibr dasturimizga bugun kelishdi. Assalomu alaykum Ikrom aka. Mana shu aytayotgan gaplarim haqida o'zingiz aytib bersangiz, qanaqa bo'lgan, necha yoshingizda bo'lgan, Amerikaga jo'natish maqsadi nima bo'lgan va boshqa narsalarni ham gapirib bersangiz. Rahmat Muhammad amin taklif uchun. Mana bizga ham borib kelganimizga, birinchi borganimizga 1994-yilda borgan ekanman. 94-yilda borib, qachon bo'lgan ekansiz? Unda 16 yoshda Access programmasi orqali borib kelganman. Borib, unda 1 yil maktabda o'qib kelgandan keyin yana o'qishdi, yana takomillashtirib, yana rivojlantirish, boshqa o'qishlarda o'qish to'g'risida fikr uyg'ongan. Shu fikr uyg'ongandan keyin faqat fikr hayol qanday qilib chetga chiqib o'qish bo'lgan. Endi bugungi ko'rsatuvga taklifdan keyin mana hozirgi kunda o'qishni bitirgan o'g'lim, o'qishda o'qiyotgan o'g'lim, yana jiyanimiz mana bu ham o'qishga kirdi Amerikaga. Hozirda viza nimasi bo'yicha ishlarini olib boryapti. Shularni ham taklif qildik, chunki qiziq bo'lsin, biz o'tgan jarayondan qanaqa o'zgarishlar bo'ldi degan mazmunda ozgina suhbat bo'lsa deb shu mazmunda bularni ham taklif qildik. Men o'zim haqimda aytadigan bo'lsak, birinchi o'qishga kirish jarayonlarida ancha murakkab bo'lgan, chunki u paytda TOEFL degan test bo'lardi. Test of English as a Foreign Language degan. Hozirgi IELTS'ni avvalgi nomi shu TOEFL degan test bo'lardi. Toshkentda bir yilda ikki martamiki test bo'lardi. Bunga registratsiyasi, o'sha chet eldan registratsiya qilish kerak, keyin chet eldan kimdir unga 50 dollar pul to'lab berish kerak edi testga nima qilish, yozilish uchun. Endi buni haligi shu Access tashkilotida jurnal bo'lardi. Jurnalda qaysi yil, qaysi oyda, qaysi davlatda bu test bo'lishlari chiqardi. Shundan ko'rib, Toshkentda registratsiya qilib, Amerikada endi 1 yil o'qib kelganim uchun u yerda tanishlarga iltimos qilib, u naqd pul olmaydi ular, chek yozib beringlar deb qiziqib xat yozganimdan keyin pulini beraman deganda ular meni qiziqishni ko'rib turib, yo pulini bermagin, men sizga chek yozib beraman 50 dollarga o'qish uchun. Bizda ham mana hozir kimningadir o'qishga deb qiziqsangiz, mablag'ini, yordamini ayamaydi-yu. Shuning singari u paytda ham bir nima bo'lganda xat yozganman, unda email yangi chiqqan mahallari email yozdim, shunaqa o'qishga kirmoqchiman, test topshirishim uchun 50 dollar chek kerak ekan, shu 50 dollarga chek yozib bersangiz men sizga pulini berardim desam, keyin yo'q, puling kerak emas, 50 dollarga men chek yozib beraman deb jo'natishdi. Shu bilan test topshirdik. Test topshirgandan keyin baholarimiz u paytda shu 550, 600 eng baland hisoblanardi, 625 baland hisoblanardi, 550, 575 mi shu atrofda inglizlar TOEFL'dan baho olib, ana undan keyin o'qishga kirganman. O'qishga kirdim deganda shu siz bilgan 500 dollar bilan borganman. O'qishga kirib, o'qishga kirganda ham masalan taklif qilingandan keyin oila bilan, ota-onam bilan maslahatlashib 500 dollar bo'lsa borib, qolganini o'zim topaman deb nima qildim, borib shu 500 dollar bilan borganman. Qiyinchiliklar ko'p bo'lgan, oson bo'lmagan. Endi aytadigan bo'lsa, borgandan keyin 500 dollar hech qanchaga yetmaydi, bir oyga yetmaydi. Ya'ni hozirgi ekonomika Amerikada baribir 500 dollar bilan jo'natsa bo'lmaydi-da, to'g'rimi? Ha. Shundan oldin ham shunaqa bo'lgan. Endi hozirgi kunda men bir narsani aytaman. Bizni bu savolga javobni har yoshdagi odam har xil javob beradi. Chunki agar mendan shu savolni bular yoshida, masalan shu 16 bilan 20 yosh, 18 yoshda orasida so'rasangiz, unga men ha bo'ladi deb javob beraman. Zo'r mana 1.5 mingmi, 2 ming bilan borvasa bo'ldi, u yog'ini eplab ketadi deb javob beraman. Undan keyin yoshi o'tib, sal 25-30 da sal bundan
1000 az bop kala diyor, az yine köprü abla olsa eplep keter diyor. Yani biz yaşımızda hazır kıyınçliğinlerini görüp, özüz risk giz kamera bop kep kala da. Çünkü yaşlarga hani hareket kılış, çünkü onlarda op yok, hala bir kimete toymagan. Bu onlarda küçük hesaplanadı. Çünkü eğer şu narsalarni ko'rib turib, masalan, yo bu qiyin ekan, qilmayman desa, qo'rqoq bo'lib o'tirib qoladi joyida. Chunki biz ham o'sha paytda harakat qilib borganmiz, ana qilganmiz, qiynalganmiz, lekin afsuslanmayman. A u mash 500 dollar bilan o'zingiz tipa xona olgansiz, keyin ishlagansiz, qanaqa bo'lgan mashina? Ha, unda birinchi borganimda nimadan gazetelerde, onu upadı gazeteden ilan kıdırlardı. Hazır indi hem internette, telefonda bulup gitti. Gazeteden ilan kıdırıp, özüm yoşuyken student ballar bile, arende ge, birge okuş, hanada turuşken, akı gemen, Brezilyalı, üçte bala bile, iki hanada, joy topgan ben. Bitti Brezilyalı, ikide akükke bugen, ular da yani özler tamamlı bir adam, ya yigit bugen, ondan ki mi? Törtemiz, Başka devletlerden kelgan. Endi biz haligi o'qishga kirib, anaqa kelgandan keyin birinchi oyda ozgina nima bo'ladi, undan keyin uje qo'shimcha ishni topib, harakat qilib, institutda o'qishda o'quvchilar uchun soat haftasiga maksimum 20 soat ishga ruxsat berardi. Endi hozir ham shu nima bor, shu 20 soat ishlab turib endi ko'proq 20 soat ishlayapman deb 30 soat ham ishlardi. Lekin bolalarga ham aytib beraman, kechqurun soat 10 gacha ham, 11 gacha ham, 12 gacha ham dars qilaverardi. 10 gacha ishlasam, ishxonamda anaqani kitob o'qib ketardim, darsni o'shida qilib, mashina qo'yadigan stoyankada, mashina qo'yadigan odam o'tirganman. Butkada o'tirardim. Mashina kelsa kirgizib yuboraman, qaytib chiqayotganda pulini olib. Boshqa paytda shuning ichida kitobimni o'qib qolib, dars tayyorlab o'tirardim. Soat 10 gacha ishlasam ham o'tirib, undan keyin uyga borib, ertasiga yana ertalab o'qishda o'qib, kechki payt yana ishga kelib. Shunaqa endi qiyinchiliklar ko'p bo'lgan, lekin natijasi Xudo xolasa mana yaxshi bo'ldi. O'zi kirish o'sha paytlar qiyin bo'lganmi yo hozir SAT kerak, IELTS kerak, boshqa narsalar kerak. Sizlar o'sha payt nima qilishingiz kerakida o'sha institutga bitirish uchun? Juda yaxshi savol bo'ldi, chunki hozir ancha osonlashib qolgan, lekin konkurentsiya ko'p hozir, raqobat ko'p. Masalan, aytayapman, biz o'qigan paytda bir yilda 2 marta TOEFL imtihon O'zbekiston bo'yicha topshiriladigan bo'lsa, faqat Toshkent shahrida hozir mana IELTS testlari juda ko'p marotaba topshirilyapti. Qiyin bo'lgan tomoni informatsiya yo'q edi. Uni ichida yurgan odam uni izlanib, keyin bo'lib ham chet elda tanishi bo'lgan odamga osonroq bo'lardi. Chunki masalan men Andijonda katta bo'lganman, bir yil Amerikada o'qib kelganimni foydasi bo'lib qolgan, chunki u yerda oilada yashab qaytib kelganman da bir yil. Oilada yashab qaytib kelganim hisobida u yerda oila bilan aloqani yaxshi tiklab kelganman. Masalan, biz bilan borgan ko'p odam borgan, lekin hammasi ham oila bilan aloqasini yaxshi tiklab kelmaganda, kelgandan keyin bir-ikki gaplashgan, aloqa uzilgan. Men doim mana e-mail topib yo xat yozib aloqa qilib turardim. Endi tayyorlanish ham shu unda TOEFL kitob testga tayyorlanish kitobini ozgina bo'laklardan olib tayyorlanganmizda, hozirgi kundaqa materiallar yo'q bo'lgan u paytda. Asosan ingliz tilida tayyorlanib, savol jarayonlari ham bizni masalan avvalgi sobiq ittifoq tomonidagi test savollaridan butunlay boshqacha bo'lgan. Chunki u paytda mana har xil variantli savollar bo'lmaganda, biz o'qigan paytda savol berilardi, savolga inglizcha javob berilardi. Shunga o'xshagan narsa bo'ladi. Hozir masalan A variant, B variant bo'ladi-yu. Bu narsalar keyinchalik kirib kelgan narsalar. Shuning uchun shu bu tomondan olib qarasa, testga tayyorlanish qiyin bo'lgan.
lekin konkurensiya oz bo'lgan. Agar mehnat qilsangiz, o'tishingiz oson bo'lgan. Hozirgi kunga qana qiladigan bo'lsangiz, tayyorlanish uchun yetarli materiallar bor, tayyorlanish uchun o'qish joylari, muassasalar ko'p. Lekin raqobat qiyin hozir. Ko'p juda ham yaxshi bilish kerak. Biz o'qigan paytda o'qishda o'qiydigan o'zi hamma o'z uyida o'qirdi, o'zi tayyorlanardi, raqobat ozroq edi. Shu tomondan olib qarasa, meni nazarimda hozir qiyinroq o'zi aslida. Hozir qiyinligi raqobat ko'p, yaxshiroq o'qish kerak. Avvalgi anaqani olib qaraydigan bo'lsa, osonroq bo'lgan deb o'ylayman. Chunki raqobat unda kamroq bo'lgan. Bu degani endi oldin qilsa bo'lgan narsani hozir qilsa bo'lmaydi degani emas. Chunki endi mana hozirgi kunda mana telefonda ham mana qilsa bo'ladi-da, hamma narsani tayyorlansa bo'ladi. Kompyuter bo'lishi ham shart emas. Hozir o'rganaman desa, osonmi, qiyinmi degan yana bitta nimaga osonroq tomoni hozirgi paytda, biz o'qigan paytda o'qishdi. Chet ellik bo'lsa, o'sha grantni o'ylamardigamda. Chet ellik bo'lsa, grant degan narsa faqat o'sha mahalliy aholiga degan tushuncha bo'lganmi yo, lekin men ham topshirganman. Biz masalan, men o'zim futbol o'ynaganman yoshligimda. Amerikada futbol o'ynaganman deb boshqa qilib, hali sport bo'yicha ham harakat qilib ko'rdim. Chet ellik odam o'qishga kelyapti deb ham harakat qilib ko'rdim. Masalan, Ford avtokompaniyasiga ham yozganmiz. Hozir byudjetimiz unaqaga yo'q, boshqaga yo'q deb har xil firmalarga xat yozib ko'rganman, grant berarmikin deb. U narsalar yo'q edi. Hozirgi kunda men eshitib xursand bo'lganim, o'qishga grantlar juda ko'p bor ekan, yetarli darajada odamlar o'qishga kirib, ham masalan 50%mi, 80%mi, ba'zilar 100% grant olayotganini eshitib xursand bo'ldim. Chunki bunaqa vazmoz oldin bo'lmagan, yoki bo'lgan bo'lsa ham biz uni bilmaganmiz. Shuning uchun bu osonlashgan tomon. Uje pul to'g'risida o'ylamayapti. Hozirgi masalan o'qishni yetarli darajada o'qib, imtihonni yaxshi topshirgan bo'lsa, shu pul muammosi yo'q hozir. Lekin o'qish o'zi arzon bo'lgan. O'sha paytlar. Endi arzon bo'lib qanaqa endi baribir yiliga shu 20 ming 30 ming ketib qoladi-da baribir. Dollar. Ha. 500 dollar bilan jo'natilgan bo'lsa yiliga o'zi o'xshardimi hozirgi mana studentlar qayerdadir ishlasa spetsialni anaqa berishadi tipa kamroq zarplata tam kamroq zarplata studentski deb siz kamroq zarplata beradi endi u yerda hali boya aytib o'tganimda 20 soatga ruxsat berilardi oldin endi biz o'zbekchilik qilib uni 20 soat ishlayapman deb 30 40 50 soat ham ishlaganmizda bir paytda 3ta joyda ham ishlaganman. Bir paytda ham o'sha parkovka stankada ishlaganman. Undan keyin magazinda, kitob magazinida ishlaganman. Keyin avtosalonda ishlab turib, 3 arasida ishlaganim bir 3 haftami keyin bo'lgan. Undan keyin avtosalonga ishga o'tganimdan keyin birinchi stankada ishini to'xtatib, undan keyin kitob magazinini ishni ham to'xtatib, faqat avtosalonda ishlashga o'tib ketganman. Shu nimaga sabab? Sizga yoqmaganimi yo pul kamroq berishganmi? Balatlikka chiqqanman, stoyankada ishlagandan keyin siz aytganingiz ozroq pul topadi, yetmagan. Undan keyin ikkinchi nimada magazinga ishga 2ta ishda ishlaganman. Undan keyin 3-chi ishimga ishga kirganimdan keyin uje haligi nargindan 3-chisidan ko'proq pul topganim uchun sekin-sekin birinchi boshlagan ishlarimni to'xtatib, oxirida shu bitta ishda ishlab, mana shu avtosalonda ishlaganimda keyin boshqa o'qishimga ham unda bemalol yetardi. Chunki savdo sohasida ko'proq pul topsangiz bo'lardi. Endi shunaqa savol, siz Amerikada o'qishga ketdingiz-mi? Maqsad o'zi o'qish edi. Lekin hozir ham siz adashmasam Amerikada yashaysiz. Nima sababli o'zingiz nima sababli shu yerda qolgingiz keldi? Kramka hozir adashmasam siz Amerikada yashaysiz. Ya'ni sizga asosiy maqsadingiz o'sha payt o'qish edi. Lekin nimaga siz o'sha yerda qoldingiz? Nimaga hozir O'zbekistonda yashamayapsiz?
o'qishni bitirgandan keyin O'zbekistonga qaytib kelganman. O'zbekistonga qaytib kelib, ish faoliyatimni O'zbekistonda boshlaganman. O'zbekistonda Birlashgan Millatlar Tashkiloti qoshida Business Incubator degan tashkilot ochilgan 2000-yillarda 2003-2004 yillarda ekan. Shu tashkilotda ish faoliyatimni boshlab, undan keyin o'z biznes sohamni rivojlantirib, O'zbekistonda 2011 yilgacha shu yerda faoliyat ko'rsatganman. Farzandlarim o'sib ulg'ayayotgan mahalda, keyin bularni ham chet elda o'qishini xohlab, Amerikaga yana qaytib ketganmiz. Bular maktabda oxirgi yillarini Amerikada o'qishdi. Endi hozir universitetda o'qishdi, o'qishyapti. Shu sababli Amerikada yashayapmiz hozir. O'zi mana endi farzandlarim Akbar Mirzo, Sayjahon, jiyanimiz Ahmadulloh, bularni ham taklif qildik. Bulardan ham bir savollar bo'lsa, bersangiz, hozirgi o'qishlari to'g'risida gapirib berishadi. Bo'ldi. Endi Ikrom akamga rahmat deymiz. Kattakon rahmat. Yana bor assalomu alaykum sizlarga ham. Bizga hozir как раз Amerikada yashayotgan, Amerikada o'qiyotgan odamlardan faoliyat, ilm olish, Amerikada o'qish, boshqa ziyoratlar uchun qiziq. Shuning uchun sizlarni bugun taklif qildik. O'zingizlarni tanishtirib bersangiz. Avvalambor assalomu alaykum. Taklif uchun rahmat. Men Akbar Mirzo Mamirovman. Andijonda tug'ilganman 1999 yilda. Andijonda, O'zbekistonda 2011 yilgacha o'qiganman. 5-sinfni bitirib, keyin oilaviy Amerikaga jilganmiz, Kaliforniya shtatiga. Keyin u yerdan o'qishni davomlashtirib, 7-sinfdan boshlab, endi hozir universitetda 4 yillikni bitirdim. Biologiya sohasida o'qiyapman, meditsinskiy bo'lib, keyin xudo xolasa yana yildan o'qishga kirib, yana 4 yil o'qimoqchiman. Kattakon rahmat. Sayjahon aka. Men Sayjahon Mamirovman, men Akbar Mirzoni ukasi bo'laman. Men akamga o'xshamasam, men o'zi Amerika Qo'shma Shtatida tug'ilganman. Ashu ayam bilan shu yerda yurayotganda tug'ilganman. Shu yerdan keyin bir oydan keyin qaytib kelganmiz. Keyin men ham shu yerda 8 yoshga kirganimda qaytib ketganmiz Amerikaga. Lekin shu 3 sinfgacha o'qiganman Andijonda. Shu bilan endi men ham borib hozir akam orqasidan yurib, universitetga, bir xil universitetga borib, hozir 2-chi kursni bitirdim, 3-ga o'tdim. Meni soham hozir kompyuter bo'yicha, IT sohasi bilan hozir natija. Endi shu nimadan yaratgan sharoitda endi xudo xolasa nima qilib o'qib olsak yaxshi bo'lasiz. Bo'lmaydi, qalayman. Hozir aka, siz hozir Amerikaga o'qishni tayinlamoqchisiz. O'shani o'z xafasiga gapirib bersangiz. Avvalambor assalomu alaykum. Ismim Ahmadulloh. Andijon shahrida tug'ilganman. Hozirda University of South Florida'ga ketishga harakat qilyapman. Bu jarayon o'zi aslida 3 yil avval boshlangan. Shu akalarimga havas qilgan holatda albatta ular bergan shu yo'nalishlarda orqasidan birinchi IELTS va keyin SAT va barcha kerak bo'ladigan qadamlarni bosib o'tgan holatda hozirda shu oxiriga yetib qoldik. Xudo xolasa mana shu sentyabrdan shu University of Florida'da o'qishni davom ettirmoqchiman. Meni soham ham shu akamlarga havas qilgan holatda IT computer science, ya'ni shu axborot texnologiyalariga chuqurlashtirilgan ravishda o'qiymiz. Kattakon rahmat. Akbar aka, biz hozir mana O'zbekistonda ko'pincha bizani yoshlarimiz Amerikaga, Londonga va boshqa davlatlarga ko'chib o'qishmoqchi. Shuning uchun o'tdi, ya'ni o'sha yerda yashash sharoiti, universitet va boshqa narsalar qanaqa predostavleniya bo'ladi? Men birinchi boshlaganimda men ham o'sha o'qishimda yashaganman 1 yil, 1 yilim. Unda dorm degan joy bor, o'sha o'qishda ichida anaqa xonalari bor, o'zlari berishadi. Keyin o'sha hamma odnoklassniklar bilan birga yashaysiz. Ya'ni birinchi sinfdagi birinchi kurslar bilan birinchi kurslar bilan yashaydi, ikkinchi kurs, ikkinchi kurs bilan ashu bilan ko'p odam tanishib ketasiz. Keyin u anaqa kafeteriyalari ham bor. Obedga, zavtrakka, ujinga, ashaga
bizdagi kichkinaroq edi. Shunga borganimizda hammani ko'rasiz, keyin tanishasiz, keyin birga o'tirsangiz, juda gaplashib, oshnalik qilib, oshna yangi oshna topasiz. Sinflaringizni unga ham meni ham o'qishimcha kichkinaroq edi. Bitta klassimda 30 tachami, 35 tachami sinfdoshlarim bor. Unda har xilda boshqachalar bor edi. Boshqa anaqadan kela, biologiyadan, matematikadan hamma bitta yerga to'planadi, birga o'qiydi. Keyin bibliotekalar ham bor, hani dars qilaman desangiz. Ya'ni sharoit o'zi maktab ichida yaratilgan, o'sha tak bir yashaysiz deganda. Bu tashna, kattaroq o'qishlar ham bor, UC Berkeley'ga o'xshaydigan, UC Davis. Ularchicha boshqacharoq, bizniki kichkina bo'lgani uchun bibliotek o'zi kichkina shaharchaga o'xshab qolganda o'qishimiz. Kafeteriyasi yonida, ya'ni 20 qadam yursangiz biblioteka shu yerda. 20 qadam yana yursangiz yashaydigan joy bor. Ana shu yerda hamma bitta joyga qilib qo'ygan, ana shu yerda hamma ichkarida yuradi. Kattakon rahmat. Saidjahon aka, hozir Akbar aka aytayotgandek, ya'ni aytayotgandek xuddi shunaqa universitetda o'qish va o'zingiz talqiningizda aytib bersangiz, qiyinmi, qanaqa bo'yapti o'zingiz haqingizda. Endi meni nimam o'qishga borganim sal boshqacharoq bo'lgan akamga qaraganda, chunki birinchi yil akam aytdi, birinchi yil ashyo o'qishda yashagan. Men unaqa o'qishda yashamaganman birinchi yil. Chunki biz ashyo ko'chib yaqinlashib qoldik, o'qishga 20 minut mashina borib qo'yasiz deb. U o'qishda yashasa qimmatroq bo'lib ketasiz deb. Ashinga uydan ashyo nima qilib mashinada borasiz. Ashinga men unaqaligi kichkina shaharlikcha o'shab ashyo qilib yashamaganman. Lekin hamma aytgan narsa, akam aytgan narsa to'g'ri. Kichkina shaharcha bibliotekaga borasiz, nima o'qigani, keyin qonunizarcha kafeteriyaga borasiz, keyin darslaringizga kirasiz. Bitta dars o'tgandan keyin tanaffus bo'ladi. Endi o'zingiz tanlaysiz darslaringizni, qaysi paytlarda qaysi dars olasiz. Ashinga men sal nima qilib uzaytirib, o'zim darslarim misol uchun 7 ta 8 da o'qib, 8 dan 9 gacha. Keyin bibliotekaga kirib darslarimni qilib, nonushta yeb, keyin abit yeb keyin undan keyin ikkinchi, uchinchi darslarimga o'tib ketasiz. Undan keyin ash tennis, penis nima bo'lsa, sport bilan shug'ullanib, shunaqa qilib yurganman. Endi akam ham tennis bilan rosa shug'ullanib, tennisning komandasiga o'ynagan, qatnashgan. Men ham universitetda 3 yil tennis o'ynaganman, komandasiga birga borib turnirlar o'ynab kelganmiz. Lekin o'zi trenirovkamiz har doim 1:30 edi. U degani hamma darslarim 7 manda olishim kerak edi. Degan 9 da boshlab 9 dan 12:50 gacha darslarim bordi. Har kuni 4 ta podyat olib, keyin birinchi yil yashaganimda ID kartaga pul tashab qo'ysangiz, qancha xohlasangiz kafeteriyaga kirib yura olasiz da. Nega? Bitta kartangizni qo'yib qo'yasiz, keyin kirib keta olasiz bezplatni. Bu degani har bitta darsdan keyin shunday kirib bitta anaqa bananami, mevami olib turib, klassga ketasiz, keyin 12:50 da chiqib, albatta shunday tezda yeb olib, 1:30 da trenirovka qilib, keyin 4:00 tugasdi trenirovkamiz. Undan keyin sport zaliga kirib turib, undan ham juda shug'ullandim. Keyin ujin o'p palasdi. Keyin 6-7 larga ujin yana kafeteriyaga kirib, ujin qilib, keyin xonamizga kirib ketasiz deydi. O'zi hayotim ko'p kafeteriyada o'tib ketadi. Hamma ash yerda bo'ladi. Hani gaplashish, odamlar uchrashtirish ash yerda bo'ladi. Keyin xonangizga kirib, yo dars qilib, ashna qilib. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Mana universitetda nega o'qish kerak degan savol berilganda, sizlar qanaqa qilib javob berardingizlar? Ya'ni atmosfera boshqa uchunmi yoki menda bilim uchunmi? Endi hozir Amerikadagi bolalar, hali college life deydi, hali kollejda hayotda, universitetda hali boshqacha yashaydi, hali kichkina bo'lib. Endi unisi ham yaxshi, lekin eng muhimi o'qishda. Hali o'qishda kattaroq ishlasangiz kelajakda yaxshiroq ish topasiz, unga qarab keyin ko'proq pul beradi. Bilim olish ham eng ko'p bilim oladigan universitetda bo'ladi. Chunki darslar ko'p, qanaqa xohlagan darslaringiz beradi, olishingiz mumkin. Shundan deb o'ylayman. Mana sizlar hozir O'zbekistonga keldingizlar, ko'rdinglar universitetlarni. Men hozir aytayotgan narsalar bilim yaxshi beradigan bu O'zbekistonda ham shunaqami yoki faqat Amerikada yo boshqa davlatlardami? Endi O'zbekistonda ham kuchayapti. Meni ham sinfdoshlarim bor. Ular ham endi kollejga, universitetlarga kiryapti, bilimni olyapti. Lekin baribir qaraganda chet eldagi o'qishlar juda kuchliroq deb o'ylayman. Chunki bu yerda
üniversiteye kirib olganingizda polni o'qishda student bo'lib qolasiz. Ishingiz student bo'lish. Men ham shu kirganimdan uje ukamga ham tegishli. Qachon qarasam karantinda bo'lganda ham polni dars qildi. Etta mendan kechpaygacha dars qildi. Qilib o'tiramiz biz ham. Hani birada bir dam olamiz, lekin bizning ishimiz o'qish. Endi bu yerda haniga chiqib haniga yurishlar bor, haniga distractions chalg'ituvchi narsalar ko'p bu yerda, haniga oshnalar bilan anaqa boramiz. Chet elga chiqsangiz, oshnalaringizcha kamroq, haniga keyin ashim bilan uyda o'tirasiz, dars qilasiz, ko'proq shunasiz va o'qishlar ham chicha qiyinroq deb o'ylayman bu yerda, chunki bu yerga kelgandan keyin bitta sinfdoshim ko'rsatdi-da haniga testlarini qanaqa bo'lishini, men ham ana ko'rmoqchi edim. U ham medsinada o'qiyapti. Uncha ko'rdim, u 2-chi kursga o'tdi. Endi u 2-chi kursga o'tayotganlarni men 1-chi kursda o'tdim. Ularda o'tib, menga oson tuyuldi, lekin ashinda u ashinga qaraganda men ham biz ham uncha qattiqroq o'qiydigan chet elda deb fikr topdim. Ahmadulloh aka, mana siz hozir O'zbekistonda yashab, Amerikaga o'qishga bormoqchisiz. Shu so'zlarni, gaplarni tasdiqlab bera olasizmi? Chunki siz Amerikaga borishdan oldin hammasini ko'rib, izuchit qilish kerak butun. To'g'ri gapingiz. Aynan hozir shu ta'lim tizimini oladigan bo'lsak ham, ko'pchilik yoshlar hozirda chet elga intilyapti. Nima uchun? Chunki u yerda birinchidan juda ham yaxshi ta'lim beriladi va ikkinchidan u yerda kommunikatsiya yana ham yaxshiroq bo'ladi. Masalan, nima uchun ko'pchilik mana o'zimiz ustozlardan olib qarasak ham, o'zim so'raganman, ular hozirda dunyoda eng kuchli universitetlardan bittasi, masalan, Carnegie Mellon University bo'lsa, shu universitetda talabalar hisoblanadi va ulardan so'raganman, shu bilim olishdan tashqari, ya'ni va yana nimalar o'rganasizlar bu universitetlarda desam, ustozim javob berganki, bu universitetlarda siz juda ham katta bir kommunikatsiya qura olasiz, chunki siz har yili 80 ming dollar to'lay oladigan universitetda o'qiyotgan bo'lsangiz, balki siz grant o'qiyapsiz yoki sizni qanaqadir sponsorlar orqali sizga bu pul to'lanyapti. Siz bilan o'qiyotgan do'stlaringiz yoki guruhdoshlaringiz ham xuddi shu pulni to'lab o'qishayotgan bo'ladi. Va ya'ni u bolalar ham masalan ilmga chanqoq va o'zini qanaqadir xohishmi? Masalan, siz 80 ming dollar to'lab grant o'qiyotgan bo'lsangiz, u bolalar ham 80 ming dollar grant to'lab pul to'lab o'qiydi. Va bu narsadan kelib chiqsa bo'ladiki, sizning atrofingizda insonlar masalan kommunikatsiya kuchliroq bo'ladi. Masalan, siz bilan olib qarasiz, bari hozirda dunyoda katta-katta ishlar qilayotgan odamlar ham bir paytlar kollejda o'qishgan, universitetlarda va ba'zilari balkim universitetlardan chiqib ketgan bo'lishi mumkin, lekin aksariyati shunaqa kuchli va nufuzli universitetlarda o'qigan. Siz bu universitetlarda o'qib, shunaqa tanish insonlar, do'stlar bilan masalan do'stli bo'lasiz, masalan aloqa qurasiz va bu narsa sizga kelajakda juda katta foyda beradi deb o'ylayman. Va o'z masalan natijalaringizda siz ham masalan do'stlaringiz roli ham juda katta bo'ladi. Shu aytishadi-yu, siz atrofingizda 5 ta odamning o'rtachasi bo'lib hisoblanasiz. Agar siz atrofingizda 5 ta odam masalan Mark Zuckerbergdagi kallali insonlar bo'lsa, siz ham ularning bittasi bo'lasiz. Va shu narsa uchun aytmoqchi edim, bu kommunikatsiya ham katta rol o'ynaydi. Masalan, O'zbekistonda o'zimiz hali aytishadi-yu, think global act local deganda, hali chet elda o'qisangiz, atrofingizdagi odamlaringiz mana shu dunyoda miqyosda o'ylashadi-da. Bu yerda mana yoshlar endi masalan biz ham harakat qilyapmiz. Shu borib u yerda o'rganaylik, qanaqa shu akalarim masalan gaplashgan ham ancha ko'p narsa olaman. Shu narsalar baribir ham sizga qandaydir darajada bir ta'sir o'tkazadi-da. Shuning uchun bilimdan tashqari shu kommunikatsiya, aloqa, do'stlar bilan bo'lgan shu aloqalar nazarda bir pavliyat qilgan shu narsa deb o'ylaysiz. Ha, endi sizga bitta savol, siz hozir Amerikaga uje grant yetib olganmisiz yoki mana Amerikada o'qiyman deyapsiz, u qiyinmi o'zi yo'qmi degan savol. O'zi aslida shu Amerikada o'qish mavzusi juda katta bo'lsa, shuni o'zimdan kelib chiqib aytishga harakat qilaman.
3 yil oldin shu akamlar kelganida menga shu tavsiya qilgan. Siz ham yaxshi o'qishlarda o'qimoqchi bo'lsangiz, mana shu qadamlarni qiling deb tavsiyasini olgan holatda boshlaganman. Shu adashmasam 9-sinf bo'lganman shu paytda. Shu paytda 6 oy ichida birinchi topshirganimda IELTS'dan 6 ball olganman. İkinci topshirishimda shu 3 oydan keyin topshirganman. 7 ball olganman. Bu hammasi bir yil ichida bo'layotgan voqealar. Shunaqa chet elda shu akamni gapidan ruhlanib, juda ham o'qigim kelganda, shunda o'zim harakat qilib, shu albatta sharoit qilib berishgan uydagilar shu o'qishga shundan kelib chiqqan holatda harakat qilib, bir yil ichida IELTS'dan 7 olib va keyin qadamga o'tganmiz. Mana aytasizki, bir yil mehnat qilganman, men targarlikni ko'rganman. Undan oldin o'zi ingliz tilini bilganmisiz yoki qaysi o'rinda bo'lgansiz? Aytmoqchimanki, bir yil ichida qanchalik tepali darajaga chiqish mumkin degan savol. Mana hozir сравнение ko'rinmoqda. Da, o'zi hayotda manaqa stereotiplarni qanaqadir buzib chiqishda yoqtiraman doim. Masalan, ko'pchilik sizga aytishi mumkin, 7 oyda 8 olasiz yoki 6 oyda o'z xohlagan shu 7 dan baland balni olasiz deydi. Lekin menda unaqa odamlarni gaplariga chalg'ish, shu akam aytgandek chalg'ish bo'lmagan, chunki meni maqsadim aniq bo'lgan. Shu Amerikaga borib, shu Amerikada o'qish bo'lgan va shundan kelib chiqib o'zi aslida 6 oy ichida yetmoqchi edim. Unda umuman ingliz tilini bilmagan holatimda shu lekin maqsad katta bo'lgan. Shunga qarab harakat boshlangan. Birinchi boshlaganimda shu shunaqa yoz oylari edi. Bular kelib ketgan payti shundan foydalanib qolib boshlaganman. Ingliz tilini bilmadim. Mana kelishgan bular bilan gaplasha olmadim. Ingliz tilida. 3 yil oldin kelganimizda ingliz tilini bilmagan, lekin ketayotganimizda aytgan, yana shu safar kelganingizda men ingliz tilini shunchalik zo'r bilaman, bemalol gaplashib o'tiramiz degan. Opa-da ham ashyoda biz bilan o'tirayotganda har ushab turganda qatti, endi keldi, biz bilan bemalol gaplashadi, endi kerakli paytda bizga aniga biz tushunmay qolsak, nima o'zbek tilida bilmasak, so'raymiz ingliz tilida, mana nima mana nima desa, o'zi tushuntirib beradi. Lekin u ham bemalol gaplashib, endi masa qilib uchamiz yuribmiz. Ha, siz nima deb o'ylaysiz? Sizni ingliz tilingiz oshgani sababi ya'ni o'zingiz o'qib, o'zingiz o'rganganingizmi yoki mana Saidjahon aka bilan, Akbar aka bilan gaplashgan, speaking qilganingiz uchunmi? O'zi aslida bularni ham o'qish ko'p bo'lgan u paytda biz birga speaking qila olmaganmiz, masalan, birga praktika qila olmaganmiz, lekin shu boshida ruhlantirib, menga masalan ochib berganda, masalan, hozir mana biz ham harakat qilyapmiz, yoshlarga bu qanday qilib bitirganda qanaqa holat bo'ladi, o'qiyotganda mana qanaqa sharoitlar yoki tayyorgarlik qilib shu joygacha borgan yoshlargacha qanday bir o'zim hissamizni xush maqsadida bir ulashyapmiz deb o'ylayman. Shu paytda ular ham menga ulashgan. Masalan, Amerikaga borsangiz, shunaqa narsalar deb hammasini batafsil yoritib bergan desak bo'ladi-da endi. Shunaqa qilib boshlangan. Keyin bir yil ichida shunaqa qirib gaplashgansizlar. Siz nima deng ingliz tilini bilmasangiz, siz ham o'sha paytda o'zbek tilini. Biz unda o'zbek tilimiz bu yerda yashaganmiz baribir. Endi o'zbek tilimiz ancha yaxshiroq edi. U yerda yashab endi sekin-sekin. Endi o'zbek tilida gaplashgansizlar. Ha, hozir unda o'zbek tilida gaplashganmiz. O'zi birinchi hali Amerikadan har bir yili kelganamiz. Keyin bir oyga, 2 oyga. Koronavirus bo'ldi, pandemiya bo'ldi, qop ketdi o'tgan yili. Undan keyin Qarochi shu kelganimizda ancha qiynalib qolamiz. Lekin ozgina bilimimiz bor o'zbek tilida. Kelib, bari o'rganib ketamiz-da qaytib. Majburiy ingliz tilida gaplasha olmaymiz hozir biror ko'chaga borsangiz, do'konchaga kirsangiz, so give me water this is. Endi tushunishi ham mumkin, bari tushunmaydi-da, hali suv beringmi, bilyanini aytib deb ashuna qilib o'rganib ketasiz-da majbur. Mana misol biz ham aytaman Ahmadullohga, hozir polniy tushunadi ingliz tilini. Endi shu gapirgani sal qiynalib qoladi. Hali so'z topolmasdan ashunga aytuvdim, siz ham mana Amerikaga borganingizda majburda u yerda vahshiy o'zbeklar yo'q, topa olmaysiz. Bizning tarafda 200 ta o'zbek bor. Bo'l, ularni ham ko'rmaysiz. Kaliforniyada nechta millionta odam bor. Ashinga aytaman, siz ingliz tilini o'rganib oling, bari borganingizda majburiy gaplashib o'rganib ketasiz deb aytamiz. Endi biz ham shuna qilib kelganimizda o'rganamiz o'zbek tilini ozgina-ozgina qilib. Keyin qaytamiz, keyin qaytganimizda yana ozgina-ozgina o'rganib,
keyin qaytamiz. Shuna qilib boshlangan, sekin-sekin. Shu IELTS'dan boshlanib, keyin hozirda mana SAT va college admission deb qo'yadi, shu universitetga hujjat topshirish jarayoni bilan tugadi. Shu bizning sayohatimiz universitetga topshirish. Shu aslida akam gapidan nima bo'lib IELTS 7 olsangiz Amerikaga kela olasiz degan narsa menga o'rnashib qolganda, shundan boshlanib harakat ketgan. Mana IELTS'dan 7 olsa, u prosta Amerikaga kela olasizmi yoki u grant ham juda bor, hammasi bor deganimi? Yo'q, 3 yil oldin boshqacharoq edi. Shu akam aytgan paytda haqiqatda IELTS 7 bilan qandaydir ravishda Amerikaga borib joylashib o'qisa bo'ladigan payt bo'lgan bo'lsa, hozirda 3 yil o'tib ancha vaziyat o'zgargan. Hozirda masalan siz grant olmoqchi bo'lsangiz, siz juda ham kuchli universitetlarga qabul qilinishingiz kerak. Chunki oddiyroq universitetlarda masalan o'zining byudjeti ham kamroq bo'ladi, keyin sizga u pulni ajratib berishga ham ular qiynaladi. Chunki siz chetdan kelyapsiz-da, sizga bergandan ko'ra, sizdan ko'ra rezultat sal pastroq bo'lsa ham o'zinikiga bergan yaxshi bo'ladi. Shuning uchun siz iloji boricha kuchli universitetga kirishingiz kerak. Chunki kuchli universitetga kirsangiz, kuchli universitetda pul ham ko'p bo'ladi va ko'proq shunaqa xalqaro studentlarni o'qishini ta'minlay oladi deb o'ylayman. Jon aka bizga aytuvdilar, shu gapni, ya'ni qattim yaxshi universitetlar boshqa davlatlardan olishga harakat qilishadi. Ya'ni, например, O'zbekistonda hali O'zbekistondan hech kim ketmagan bo'lsa, ya'ni hali 0 ta bo'lsa, nimaydi? MIT da 0. Hali O'zbekistondan hech kim bormagan bo'lsa, MIT'ga bizani shansimiz kirish 10 soro bo'ladi deganlar. Shu so'zlarni tasdiqlay olasizmi? To'ppa to'g'ri. Meni ham hozir yaqin oshnam bor edi. 9-dan 12 sinfgacha o'qiganmiz. Meni bo'yimcha eng aqlli bola edi. Hani SAT'larda eng ko'p ball olgan. Dadasi ham Stanfordda ishlaydi. Bu ham UC Berkeley'ga boraman deb kirolmadi, chunki UC Berkeley ham katta maktab bu, hali boshqa yerdan, hali Yevropadan, Osiyodan bolalar olamiz deb u kirolmagan. U ham tashnaqada, hali balingiz bir xil bo'lsa, lekin ular boshqa davlatdan olinsa, ularga imkoniyat kattaroq Amerikadagi ko'ra. Ya'ni mana bizga hozir oson deydi, nachta. Hozir MIT'ga ham hozir bizdanikidan hali hech kim yo'q. Mashina hech kim yo'q, chunki ularga ham mashina deyishadi. Bizda mancha yurtdan odam o'quvchilar kelganda, ularga ham mashinaqada biz o'r chiqaradi. Bizda hozir 100 nechta 170 ta davlatdan o'quvchilar kelganda esa, ularga ham haliga zo'r bo'lib turadi. Hammani o'qitamiz deb. O'zingizlar nima deb o'ylaysizlar? Amerikada o'qish yaxshimi yoki Londonda, Velikabritaniyada yoki boshqa davlatdan? Endi biz unaqalarda chiqmaganmiz, hali universitetlarga bormaganmiz. Biz uchun Amerikada o'qish yaxshi. Chunki rezidensiya ham bor-da, hali Kaliforniyada biz yashaymiz, degani Kaliforniyada o'qish arzonroq. Ya'ni biz hali boshqa shtatga chiqsak, birinchi yili qimmat bo'ladi, undan keyin arzonroq bo'ladi. Endi boshqa davlatlar, Angliyalarda bilmayman, anaqa to'lovlari qancha, puli qancha. Lekin Amerikada shunday. Shu akam aytgan gapni ham tasdiqlayman. O'zim ham shu tayyorgarlik jarayonida ko'rdim va ko'pchilik borib o'qiyotgan bolalardan eshitdim. Masalan, Amerikani shu ta'limini ham zo'r tarafi, balki siz grant yuta olmagan bo'lsangiz, lekin Amerikaga bordingiz va o'qishga kirdingiz va o'qiyapsiz, tasavvur qiling. Birinchi yil o'qishingizda haqiqatda siz xalqaro student bo'lganingiz uchun qimmatroq pul to'laysiz, lekin bir yil masalan o'qigandan keyin siz ularni qanaqadir bir yashayotgan o'zini to'lov tizimlari bo'ladi. Siz oddiy xalqidagi kontrakt narxini to'laysiz. Masalan, ular chet ellik talabalarga juda ham qimmat qo'yaradi. Masalan, 35 ming dollar, 40 ming dollar bo'layotgan bo'lsa, o'zini talabalariga 15 ming, 16 ming bo'ladi. Agar siz shu 35 ming, 40 ming birinchi yil to'lasangiz, ikkinchi yildan siz haqiqatda shu yashayotgan odam sifatida 15 ming, 16 ming to'lashingiz mumkin. Mana men o'zimni masalan holatimdan kelib chiqib aytsam ham, birinchi yil agar xudo xolasa borsam, birinchi yil grant yutganman, ma'lum bir miqdorni, u grantimdan tashqari qolgan kontraktimni to'lashim kerak bo'ladi. Keyingi yildan bo'lsa, men ham shu ashi nima desa bo'ladi, shtatni yashayotgan inson sifatida shu shtatdan topshiradigan o'quvchilardagi bir xil kontrakt narxiga tushsam bo'ladi. Aha, mana hozir bilsak,
Amerika'da, Velika Britanya'da, başka davlatlarda yaxshi üniversitetler. Endi qanchadan mana 100 bin dolardan yiliga bo'lchaydi. Yiliga 100 bin dolardan kam bo'lsa, уже hech kim ham shunchalik xohish bo'lmaydi. O'shaning uchun hozir bizda именно shunaqa universitetlarga kirish uchun grant olishadimi yoki mana daje oddiy grant ham mana qilmasdan oddiy mana mana shu Amerikaga borib tam mana 3000 dollarlikda tam shunaqa maktablar ham o'radimi nima deysiz siz? Hozir UC Berkeley'da UC system deydi. Unda 12 ta UC degan maktab bor, Kaliforniyada hammasi. Hamma UC bir xil to'la bo'ladi. Kaliforniyada yashasangiz, hozir 12000 16000 atrofida bo'ladi bir yiliga. Lekin boshqa shtatdan kelsangiz, 20000 30000 bo'ladi. Biz o'qishimiz hali private deydi. Xususiy. Biziki qimmatroq, yiliga 60000, lekin grantimiz bor ekanmiz o'qishimizda. Odek keyin u bitta o'qishda o'qib turib, hali siz aytayotgan 3000 deb o'qishda o'qib turib, 2 yil o'qib turib, boshqaga ana o'qishga ko'tsa bo'ladi-da. Ya'ni bitta o'qishda kirib olganingizdan keyin unda o'qish shart emas. Ya'ni 2 yil o'qib turib, yana boshqasiga bora olmasangiz, unga yana boshqata ana qilasiz, lekin 3-3 kurs bo'lib o'tib keta olasiz boshqa o'qishda yana. Misol uchun mana akam aytayotgan gapni maktabdan shu 12 sinfda bitirib universitetga topshirasiz. Misol nechta universitetga kirasiz, lekin sizga yoqqan universitetga kira olmasangiz, hozir yana bitta shans bor-da, shu 2 yillik o'qishga kirsangiz arzonroq va arzonroq bo'ladi va pul ishlaysiz, ishlab pul topasiz, hali saqlab, keyin kattaroq universitetga borsangiz, shu niyatingiz bor bo'lsa, 2 yil nima qilasiz? O'qiysiz, shu 1000 dollar to'laysiz yiliga. Shu arzon universitetga, 2 yillik universitet. Shundan o'qib, kattaroq universitetga tashlasangiz, imkoniyat yaxshiroq. Ular shu 2 yillik universitetlardan birinchi qaraydi. Keyin maktabdagi o'quvchilarga qaraydi. Ashinga meni oshnalarim hozir u yerda nechta 5tasimi shu 2 yillik universitetga borib, hozir juda kuchli universitetlarga kirishib oldi. Endi u ham hozir Amerikada ko'pinchasi shunaqa deyishapti. 2 yillikka bor, 4 yillikka borsang, hozir qimmat bo'lib ketadi. Chunki hozir akam aytayapti-yu, 1 yiliga 13000, 12000 qatdan topasiz. Bizda Amerikada birinchi kurs bilan ikkinchi kursda ya'ni общий narsalar o'rgatadi, hali ximiya, umumiy narsalar, ya'ni maktabda o'rgatadigan narsalar. Ha, undan keyin hali men uchun biologiya o'qiyman, undan keyin hali kichrayib-kichrayib biologiya haqida o'qitib ketadi 3-chi bilan 4-chi kursda. Bu degani hech narsani yutkizmayapti, 2 yillikda o'qisangiz. 2 yillikda o'tkazsangiz, mana shu 2 yil kak mana shu 3-chi, 4-chi kursda bo'ladimi yoki 1-chi, 2-chida? 1-chi, 2-chida bo'ladi. Keyin borganda 3-chi, 4-chida xuddi boshqa hali 4 yillikka borayotganda bilan bir xil bo'ladi. Sizrazi 3-chi, 4-chi qilish mumkin emas. Yo'q, sizrazi 3-chi, 4-chiga o'tadi. Aka, 2-chi, 2-chi o'qimasdan demoqchiman. Ha. Lekin shu temaga mana hozir Velika Britaniyalarda, boshqalarda tanlanadi-ku soha. Finans, IT yoki boshqa deb tanlanadi demoqchimanki, bu birinchi, ikkinchi kurs o'tayotganingizda bitta tanlanadimi yoki tanlanmaydi? Tanlanadi. Tanlanadi. Requirements nima deydi? Talab qilinadi. Hozir shu 2 yillik kursga borganingizda tanlash kerak sohani. Tanlaganingizdan keyin sizga qaysi kurslarni olishni aytib beradi. O aşı universitetlerden soruyorsunuz. Karoçi, muha universitetki bari yüzgesi aşına uzun internetten toparlayız. Manaka kurslarda olas. Aşı kurslarda olup, aşı universitetki yoksa, bahalariz manaka asiz, garanti olat da sizi. Aşınge, o misal, me kompüter sahana okuyayım kese, aşı hama basic level, ne dedi? Başlangıç derecede. Ha. Aşı hama başlangıç derecede okuşlarda, derslerde öteme. Aşı katta universitetki okuşab. Keyin 3-chi, 4-chi kursga o'tganingizda yo'nalishingiz sal kichrayadi. Keyin shu nima spesifik narsalarni o'rganasiz-da. Hozir akam ikkalamiz boshqa soha o'qiyapmiz-u, lekin shu 1-chi 2 yilda, 1-chi kurs bilan 2-chi kursda bir xil darslar o'tganmiz. 3-chi bilan 4-chi kursda juda o'zgarib ketgan. U misol ximiya nima narsalarni o'rgangan, men fizika, haligi matematika taraflariga o'tib ketgan. IT-ga. Bo'lgan sari chuqurlashib boraveradi-da o'zingiz sohangizga qarab. Birinchi yil, ikkinchi yil umumiy o'qib olganingizdan keyin, uchinchi, to'rtinchidan chuqurlashib, o'zingizga kerak bo'lgan kurslarni olishni boshlaysiz, shunaqa qilib o'qib ketaverasiz.
Sayit Jahon aka, Akbar aka, sizlar Ahmadulla akamizga Andijonda Amerika o'qish uchun tavsiya qilasizlar. Ya'ni nima qilish kerakligini aytgansizlar bizga ham shu muxlislarimizga aytsanglar. Qanaqa talabalar kerak, nima qilish kerak? Hozir nimani tayyorlash kerak? Ya'ni bizga aytishuvda sizlar biladiganingizni aytsanglar. Biz ham ko'p bilmaymiz, mana shu Ahmadulla akamizdan eshitamiz nimalar kerak. Hozirgi eng kerakli narsa shu SAT bilan IELTS deb eshitibmiz. Ya'ni matematika bilan ingliz tili. Ha, u SAT ashni test ashni bilan o'tadi-da, matematika. Bu testlar ingliz tilida o'tadi-da, bu boshqa tilda o'tmaydi. Ashuning uchun ashu bilimingiz birinchi IELTS ni topshirsangiz, ingliz tilini bilimingiz o'sadi. Keyin IELTS ni topshirib, ingliz tilini sal o'rganganingizdan keyin SAT ni topshirasiz. SAT polni ingliz tilida. Ashetdagi nima fuqaroliklar odam osongina tushunadi, lekin shu O'zbekistondagi odamlar endi ingliz tilini o'rganayotgan bo'lsa qiyin bo'ladi. SAT misol bu men bilan bir xil ball olgan bo'lsa, Ahmadullohga qiyinroq bo'lgan, chunki u ingliz tili birinchi tili emas. U haligi kichkinalikdan beri endi 2 yil 3 yil ingliz tili o'rgandi. Men shu 11-10 yil universitetda ham ingliz tilida o'qib, menga oson o'qiladi u. Endi ashinga birinchi IELTS shakli, keyin SAT ga natija. O'zi bu jarayon juda katta jarayon bo'ladi. Bo'linib qismlarga bo'linib qilinadi, chunki har bittasini qadam-qadam erishib ketmasangiz chalkashlik bo'ladi o'zi. Masalan, hozirda birinchi qilib iloji boricha shu tezroq IELTS balini yuqorisini olish kerak, chunki biz ko'pchilik aytamiz, IELTSim shuncha yoki shunaqa baland natija oldim deymiz, lekin bu narsa bizga faqat Amerikaga borsak, shu ingliz tilini tushunishimizni isbotlaydi xolos. Masalan, nima uchun ko'p universitetlar SAT ga urg'u beryapti? U masalan, fikrlash doirangizni ko'proq sinaydi-da. Hozir IELTS'dan 700 bo'lishi mumkin, 800 bo'lishi mumkin. Men o'z holatimda ham 7 bor, lekin bu narsa juda ham chetga borganingizda katta narsa anglatmaydi. O'zimizda to'g'ri, tilni yaxshi bilishingizni anglatish mumkin, lekin u yoqqa borganda hamma qatori til biladigan inson bo'lishingiz mumkin. Lekin SAT ga o'tadigan bo'lsa, bu tarafda nafaqat masalan ingliz tili yoki matematika, buni orqasida ko'proq fikrlash doirangiz, tanqidiy fikrlash, shu narsalar o'zini ichiga oladi va shu orqali siz universitetlarga ko'rsatib bera olasiz. Masalan, siz ko'p e'tibor beraman, juda ham qattiq o'qigan, mana shu robot deyoramiz birarda, qattiq o'qiganingiz bilan SAT dan unaqa yuqori ball ola olmasiz mumkin. Bu narsa nimaga taqaladi? U yerda haqiqatan juda ham qiyin masalalar bo'lmaydi. Juda ham qiyin bir narsalar qilish kerak bo'lmaydi, lekin shunaqa oddiy, lekin shu fikrlash doirangizni, sizni qanday qilib shu narsalarga yondashishingizni tekshiradi bu test. Va shu orqali universitetlarga topshirasiz. Endi bularni qilib shu jarayongacha yetib kelganingizdan keyin, ha bo'ldi ekan, endi masalan ma'lum bir SAT darajani oldim, endi IELTS'ni ham oldim. Endi universitetga kiraman deganingizda yana yangi narsa chiqadi. Mana hozir akalarim aytayapti, grant yutganmiz deyishdi. Bu narsa grant, masalan, bular doim sport bilan shug'ullanishgan, masalan, endi shu professionalga yaqin holatda tennis bilan shug'ullanishib o'zini ko'rsatgan universitetga. O'zini faqat shu qog'ozdagi ballar yoki bir narsalar bilan emas, inson sifatida qanaqa. Ularga sizga ko'proq oddiyligingiz qiziq deb o'ylayman-da. Tennis bitta nima bo'ladi? Bitta. Sport bilan shug'ullansangiz, grantga ashinga ham bera oladi. Misol, klublarga nima bilsangiz, qo'shilsangiz, misol, chess nima deydi? Shaxmat klublarga, yo haligi robot quradigan klublarga, maktabda ichida. Keyin ashunaqa narsalar bilan shug'ullansangiz, ashu narsalarda yoza olasiz. Ishlagan nimalaringizni ham yoza olasiz. Misol, men the fast food Wendy's degan restoranda ishlaganman, o'zi bu yerga ham chiqqan shekilli. Endi ashunaqada ishlab, men ham ashunga yozganman, haligi oilamga yordam bergani ishlaganman deb ashunga ham grant beradi. Siz o'zi hamma yerda nima imkoniyat bor, просто topish kerak, nima qilganlaringizni maqtanish kerak, hammada bor, maqtana olasiz, grant beraveradi. Ya'ni просто ishlasang grant beraveradi. Endi ularni topish kerakda, internetda qanaqa grantlar bor, sizga o'sha grant beriladimi, siz applicable nima deydi, to'g'ri keladi, to'g'ri keladimi,
Aşinga qarab yozsiz, sizga to'g'ri kelsa, keyin beradi. O'zi mana o'zingizlarni kiysinglar deysizlar, ili zachistu, en ofen bo'ladigan grantlar nimaga beriladi, nima qilish kerak? Shu mash universitetda grant olish i poddershka mash grantda har oy как бы поддержка qilib turish. Номер 1 SAT. Aşinga Ahmadlo SAT'ni balandlattiraman deyapti. SAT'ni birinchi qarashadi. SAT baliz juda zo'r bo'lsa, grant ko'pchasini yarim pulini ham to'lab qo'yishadi universitetlar. Misol, hozir eng balati 1600 bo'lsa, 1500, 1450 olsangiz, mana puli 80%, 90%ini ham to'lab qo'yishadi. Keyin ikkinchisi bahoingiz. Maktabdagi o'qigan bahoingizga juda ko'p grant beradi. Biz ham bahoimizga yarimini tushirib bergan pulini. Keyin aytganimiz sport bilan shug'ullangan klublarga haliga qo'shilgan nimalarni ishlagan narsalaringizni yozsangiz, o'zi hammasiga bermaydi, lekin hammasiga tashlasangiz bitta-ikkitasidan chiqib qolishi mumkin. Hammasi o'zingizga yaxshi. Hammasi to'plangan holatda bir qanaqadir rezultat qilamasan. Tennis o'ynashi bo'lishi mumkin yoki bir shaxmat klubiga qo'shilgani bo'lishi mumkin. Shunaqa kichkina-kichkina faktorlar bitta bo'lib sizga shu narsani olib kelishga yordam beradi-da borgan sari. Siz masalan ko'pchilik aytadi, top universitetlarga topshirayotganda mana qanaqa narsalar qilganman deb yortib berishingiz mumkin, lekin u narsa sizga hech narsa anglatmasa, u ularga ham hech narsa anglatmaydi. Shuning uchun siz ko'proq o'zingiz ochib berishingiz kerak ularga. Akalarim aytganda ish ishlaganman deyapti. Ish ha, portfel. Shu orqali o'zini ochib bergan masalan, tennis o'ynashi bilan, shaxmatga qatnashishi bilan o'zini ochib bergan. Shu orqali ko'proq universitet bilan yaxshiroq aloqa o'rnatib olgan deb o'ylayman. Hozirgi mana kirmoqchi bo'lgan bizlarning yoshlarimizga qanaqa tavsiya berardingiz? O'qishga kirganda chalg'imaslik eng afzali deb o'ylayman. Chunki men ham jiccha boshda hali oshnalarim bilan yuraman deb darslarga kirmay qo'yganman. Keyin bilinganda ular o'sha borganda hali Amerika bolalariga havas qilmasdan o'zingizni bilib, o'qishingizni o'qib, birinchi o'rinda o'qishga borgansiz degan o'qish to'qib, o'qish tugasa keyin oshnalar bilan yursa bo'ladi, ko'chada yursa. Lekin o'sha chalg'imasdan men uchun meni anaqam birinchi bo'lib o'qishda qatta o'sha. Saidjahon aka, siz hozir o'quvsiz 2-chi kurs tugatdingiz. Siz nima bera olasiz, tavsiya qanaqa bera olasiz? Meni nazarimda o'qishda qattiq ushlasangiz, shu Amerikada o'qiyman deb niyat qilsangiz, Amerikada o'qishga kira olmasangiz ham baribir o'qib oldingiz-da, o'zi shu nima bahonada o'qib oldingiz. Miyangiz kuchayadi. Mana dadam menga har nima gaplaganda maslahat berganda, sen hozir o'rganyapsan, lekin esingdan qolmasa ham miyangni kuchaytiryapsan, shu o'qib narsalarni o'qiyotganingni miyangni ishlattiryapsan. Shu nima qilib o'zingni ideyalaring nima chiqadi-da, shu qattiq miyangiz qattiq ishlasa shu narsalarni haligi ideyalar ishlab topib, shu bu yerda misol uchun biznes ochaman desangiz, u yerdagi narsalarni ko'rib yo o'qib shu narsalarni ishlab chiqarasiz. Shu meni nima maslahatim, o'qishni qattiq ushlang. Siz endi men hali o'qishga borganim yo'q, lekin shu o'qishgacha bo'lgan jarayonda endi boshlayotgan do'stlarimiz bo'lsa, aytgan bo'lardim, hozirdan bir yaxshi insonlarga havas qilib yoki shu yerlarda o'qiyotgan bolalarni izlab topib, ularga havas qilib va shuni o'zida niyat qilib, qattiq harakat qilib, qiyinchiliklarga qaramasdan boshlasa yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Xudo xolasa, meni o'zimni ham aytib o'tdim boshda ham, shunaqa qiyinchiliklarga ko'proq o'zini urish kerak deb o'ylayman. Hali bitta yaxshi ustozlarimiz ham juda ko'p aytadi, if it doesn't challenge you, it won't change you deydi. Masalan, sizni u narsa masalan qiynaltirmasa, siz u narsani qilib qiynalmasangiz, u narsa sizni o'zgartirmaydi. Masalan, sizning maqsadingiz Amerikada o'qish bo'lishi mumkin, lekin siz unga yarasha darajada bir harakat qilmasangiz, siz u yerga bora olmaysiz baribir ham. Shuning uchun maqsad qo'ygandan keyin unga yarasha bir harakat qilib boshlashlarini aytgan bo'lardim. Sizga ham kattakon rahmat. Aziz muxlislarimiz, sizga yoqqan bo'lsa, like bosinglar, podpiska bosinglar va bizlarni kamchiliklarimiz bo'lsa ham kechiringlar. Endi boshlanayotgani uchun shu loyiha ham o'zimiz ustimizdan ishlaymiz.
Sizlarga kattakon rahmat kelganingiz uchun. Bizga intervyu berganingiz uchun. Sizlarga yoqqan bo'lsa like bosinglar, yoqmagan bo'lsa dislike bosinglar va nimagaligini kommentariyada tasdiqlab qo'yinglar iltimos. Kattakon rahmat.